Bugun Fransiyaning eng mashhur shirinligi madlen retseptini sizlarga o'rgataman. Tayyorlash juda ham oson va cho'ntakbop shirinlik desa ham bo'ladi. Tuxum bilan shakarni oqarguncha mikser qilamiz. Oqarganidan keyin limon sedrasi va asalni ham solamiz. Ketidan razrixlitel va sutni bitta qilib, uni ham solamiz. Hamma mahsulotlar aralashib bo'ldi. Endi mikserni to'xtatib, un solib, lopatka yordamida aralashtiramiz va eritilgan sariyog'ni xona haroratiga keltirilgan holda massamiz ustiga qo'shamiz va yana aralashtirishda davom etamiz va 1 soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Bu orada biz qoliplarimizga sariyog' surib chiqamiz. Ustidan un sepib, qoqib yuboramiz va qandolat xaltasi yordamida yoki qoshiqda qoliplarimizga madlenni solib chiqib 170 gradusga 13 daqiqaga pishirishga qo'yib yuboramiz. Madlenlar pishib chiqqanidan so'ng ichiga xohlagan nachinkangizni qilishingiz mumkin. Men zgushonkadan foydalandim va plitka shokoladlarni qolipga 1 qoshiqdan solib chiqib, shokolad ustiga madlenlarni qo'yib, xolodilnikka 20 daqiqa qottirishga qo'yib, bemalol tanovul qilsangiz bo'ladi. Hammaga yoqimli ishtaha. Obuna bo'lishni unutmang.